5 ta odam kirdi. Layklar bosib yuboringlar. Ekran bittadan ursanglar, layk bosinglar, ko'proq odam kirishiga sababchi bo'lasizlar. Mana akalar, odamlar qaranglar. O'rab turishdi akalar. Layk bosib yuboramiz, layk. Ekran bittadan ursanglar, ikki marta ekran ursanglar, mana shu o'rtasi ikki marta ursanglar, layk bosinglar. Yangi kelganlar uchun Yoqubdek aka-ukalarimiz. Xo'p, 90 million so'm narx aytilyapti, hurmatli obunachi, 70 million so'mdan o'tdi savdosi. O'zimizni hoji akamiz olyapti mana. Hayotbek qassob akamiz. Xudo xohlasa. Mana bo'lmasa ikkita layk bor. Mana ish bozori. Kommentariy yozaveramiz akalar. Mana molimiz. Oy mashalloh. Layk bosib yuborsanglar yana ham ko'pchilik odam kirishiga sababchi bo'lasizlar akalar. Ishonavringlar. Mana odamlar. 5 ta odam kiribdi jonli efirga. 70 million o'tdi. Zo'r gap yo'q deydi. Akalar, nima deyapti? Video saqlanib bo'ladimi? Keyin kanalingizda deydi. Ha, saqlanib bo'ladi, xudo xohlasa. YouTube kanalda qoladi akalar, xudo xohlasa. Jonli efirimiz qoladi akalar. Tomosha. Layklar bosib yuboramiz. Yangi kirganlar Zapchitizmi? To'rtta layk bosildi. Ko'proq odam kelishiga sababchi bo'lasizlar albatta akalar, xudo xohlasa. Ekranga urib turamiz. Tepaga chiqib borib tomosha qilishyapti. 90 million so'mdan aytilyapti. Aka, assalomu alaykum. Kelingiz aytiling. Ha, men Yoqubdan. Alaykum assalom. 70 ga chiqyapti-yu, mo akamiz. Mana o hosh qani? Mana mana hosh tog'amiz. Ha? Trio vazniga 1 tonnadan oshiq aka. Bu aniq u, 1 tonnadan oshiq. Hisoblab bo'lganmi buni? Otajon, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Mana shu oyog'idan otaymi? Abajondan ketaveraymi? Ketaveradi. Ketdi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Salomat, charchamayapsiz. Oxiri aytgan ekan. Bugun qancha bo'ldi uni? Boltini bolalar o'lib ketadi. Do'stlarga jo'natib qo'yinglar akalar. Jonli efirda. Azobat vaqt qo'ygan endi achchiq bozor edi. Ashpaytni achchiqdan odamlar gapiraveradi deb dedim, achishmagan ekan, qo'rqib dedim. Ha, paxta bo'tamiz deydi. Bu efir keyin saqlanib qoladimi deydi. Aka, xudo xohlasa saqlanib bo'lib qoladi, xudo xohlasa akalar. Yaxshi ko'rinyapti, chiroyli ko'rinyapti. Yo'q, yo'q, bordim, yo'q. Kamera kачествоsi qanaqa, yaxshimi? Men YouTube'dan joylab yubordim deydi smentani. Mana akalar. Layk bosib yuborishga arziydi menimcha. Buradan layk bosib do'stliklar yuborib qo'yinglar akalar. Xudo xohlasa bugun Cho'ng mol bozorini yoritib berishga harakat qilamiz akalar. Bu yangi kanalimiz. Yana bitta kanalimizda 15 mingtaga yaqin obunachi bo'ldi. Islomjon o'z YouTube kanalida Islomjon tanasanglar, men Yoqubdanman akalar. Andijon, Paxtaobod, Yoqubdanman. Ana Hayotbek akamiz savdo qilyapti xudo xohlasa. Hoji aka. Savdolari bo'lyapti akalar. Qiziqqanlar ish qilyapti. Ekran ikki marta uramiz, layklarimiz bosiladi akalar. 9 minut bo'ldi. Xudo xohlasa jonli efirimiz yana ozgina odam ko'payib bo'lsa, bundan keyin efirlar vash bomba bo'ladi. Aktiv ham xudo xohlasa zo'r bo'ladi akalar. Shunday podelisa qilib qo'ysalar zo'r bo'ladi akalar inshaalloh. Sizlarga manfaatli videolar bo'ladi. Uchtadan ko'ryapti. Kommentariy yoza olasizlar, o'qiramiz akalar.